Hamma hammaga assalomu alaykum azizlar. Darsimizga xush kelibsiz. Bugungi darsimiz ko'rib turganingizdek verbs, fe'llar haqida. Agar tayyor bo'lsangiz, daftar, ruchkalaringiz va zehningiz hozir bo'lsa, darsimizni boshladik. Demak azizlar, bugungi darsimizda men sizlar bilan İngiliz tilining asosi hisoblangan va ingliz tilida juda ham muhim bo'lgan narsa fe'llar, ya'ni verbs haqida gaplashmoqchiman. Verbs. Azizlar, biz fe'llarni o'rganayotganimizda uni turli xil guruhlarga bo'lib o'rganganimiz ma'qul. Birinchi navbatda esa fe'llarni o'rganayotganimizda aynan mana shu ikki guruh asosiy fe'llar va yordamchi fe'llarga bo'lib o'rganganimiz ma'qul. Ya'ni asosiy fe'llar ingliz tilida main verbs deb ataladi. Yordamchi fe'llar esa auxiliaries yoki auxiliary verbs. Bu so'zni talaffuz qilish biroz qiyinroq bo'lganlar esa helping verbs deyishi ham mumkin va bu yordamchi fe'llar deb tarjima qilinadi. Ko'rib turganingizdek, ingliz tilida atiga 5 tagina auxiliaries, ya'ni yordamchi fe'llar bor. Ko'rib turganingizdek, asosiy fe'llar tagida cheksizlik belgisini qo'yib qo'yganman. Lekin bu degani asosiy fe'llarning son sanog'i yo'q degani emas. Ular faqatgina juda ham ko'p. Ya'ni ular juda ham ko'p va ingliz tilida ular juda katta ahamiyatga ega. Va hatto mana shu 5 ta yordamchi fe'limizdagi 3 ta yordamchi fe'limiz asosiy fe'l kabi, ya'ni sifatida, asosiy fe'l sifatida ishlatsa mumkin. Keling endi sizlar bilan yordamchi fe'llarni ko'rib chiqamiz. Ya'ni mana shu 5 ta yordamchi fe'ldan tashqari qolgan barcha, hatto mana shu 2 ta yordamchi fe'ldan tashqari qolgan barcha fe'llarni siz asosiy fe'l qilib ishlatishingiz mumkin. Demak, ingliz tilida helping verbs, ya'ni yordamchi fe'llar auxiliaries 5 ta ekan. Birinchisi to do, ikkinchisi to be, uchinchisi to have. Va mana shu yordamchi fe'llarimiz, mana shu 3 ta yordamchi fe'limizni biz asosiy fe'l sifatida ishlatishimiz mumkin. Chunki ularning mustaqil ma'nosi bor. Ya'ni to do qilmoq, bajarmoq degani. To be bo'lmoq degani, to have esa ega bo'lmoq degani. Lekin mana bu will models esa doim yordamchi fe'l shaklida qoladi. Xo'sh azizlar, xo'sh nima ekan bu yordamchi fe'l deyotgan bo'lishingiz mumkin. Asosiy fe'l nima deyotgan bo'lishingiz mumkin. Asosiy fe'llar gap tarkibida mustaqil shaklda keladi. Ya'ni biz ularni doim tarjima qilamiz. Ular mustaqil harakat qila oladilar. Ya'ni ular nafaqat asosiy fe'llar deb ham atalishadi, balki mustaqil fe'llar ham deb atalishadi. Yordamchi fe'llar esa hech qachon mustaqil tarzda harakat qila olmaydilar va ular doim tarjimaga ega emaslar. Balki aynan o'sha biz ishlatayotgan asosiy fe'limizning ma'nosini aniqroq chiqarib berishda bizga yordam berishadi. Va mana bu yerga e'tibor beradigan bo'lsangiz, bizning to do yordamchi fe'limizning do, does, did shakllari bor. To be yordamchi fe'limizning esa am, is, are, was, were, be shakllari bor. To have yordamchi fe'lining esa have, has, had shakllari bor. Will esa doim will shaklida ishlatiladi va modal fe'llarimiz esa can bo'lishi mumkin, could bo'lishi mumkin, would bo'lishi mumkin, may bo'lishi mumkin, have to bo'lishi mumkin. Ular ko'p. Ularni boshqa darslarimizda ko'rib chiqamiz. Va mana bu yerga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, aynan mana bu 3 ta mustaqil bo'lib keladigan
fiillarimiz aynan auxiliary, ya'ni yordamchi fiil bo'lib kelishganda o'zlarining mana bu tarjimalarini yo'qotib qo'yishadi. Ya'ni to do, qilmoq, bajarmoq fe'lini biz u yordamchi fe'l bo'lib kelganda tarjima qilmaymiz. U o'zining tarjimasini, ma'nosini yo'qotib qo'yadi. To be, bo'lmoq ma'nosini ham yo'qotadi. Va to have, ega bo'lmoq, ya'ni ko'pincha menda bor deb ishlatamiz-ku. Mana shu fe'limiz ham o'zining ega bo'lmoq ma'nosini yo'qotadi va hech qanday ma'noga ega bo'lmay qoladi. Balki zamonlarimizni to'g'ri tuzishda aynan asosiy fe'limizning ma'nosini to'g'ri chiqarishda bizga yordam beradi azizlar. Lekin ularning mana shu ma'nolari o'zlari kelganda ular mustaqil fe'l bo'lib, qandaydir ma'noga ega bo'lishlarini esdan chiqarmang. Demak azizlar, bugun sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan mavzuyim, bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shulardan iborat. Fe'llarni o'rganayotganingizda albatta ularni mana bu guruhlarga bo'lib, atiga 5 tagina yordamchi fe'l borligini va ular hech qachon tarjima qilinmasligini, balki zamonlarni to'g'ri tuzishda asosiy fe'llarimizning ma'nosini chiqarib berishda ularning qay tariqa, qanday, qanchalik, nechi marta bajarilganligini aniqroq aytishda yordam berishlarini esdan chiqarmang. Okay? See you in my next classes. Va aynan keyingi darslarimizda biz sizlar bilan to do, to be, to have fe'llari haqida gaplashamiz. Keyingi darsimizda ko'rishguncha omon bo'ling. Goodbye.